Keling. Rahmat. Biletingiz bu, omad keltirgan bilet. Buni olib qo'yasiz. Homiyimiz Nuva savdo belgisi, ajoyib tabiiy dorivor vositalarini xalqimizga, butun dunyoga xizmat qilib ko'rsatyapti. Mana shu to'li dorilarni, vitaminlarni sizga taqdim etamiz. Ishonamanki, bu sog'lig'ingiz uchun, hayotingiz uchun sababchi bo'ladi. Ko'stemiz, ulug' aka. Nega uni g'alati qarab turibsiz? Yo'q, qimmatbaho deb qo'yuvdim-da men. Odamning sog'lig'i bilan bog'liq narsadan ortiq. Yo'q, men nima deyman? Ha, xo'p. Qani bunday qiling, yo'q, bu ham yaxshi. Dorilar mana dorilar, vitaminlar mana zo'r. Xo'p, aka, bu bo'ldi, ko'rdim. Men endi bir tuzroq mana qimmat sog'lig'i. Yana ham bir qimmatbaho. Albatta. Men muxlislarim har doim qimmat sog'lig'ini olib ketishadi. Bir hazillashing dedim-da. Bilasiz bu nima? Bu yoqda. Bu nima deb o'ylaysiz? Pulmas. Pulmas. Sertifikat nima degan? Eng zo'r inson degan sertifikat topshirsak xursand bo'larmidingiz? Eng zo'r go'zal ayol. Shunga xursand bo'larmidingiz? Eng vafodor muxlisning. Muxlisa. Eng vafodor muxlisamizga. Eng sumkasini ehtiyot qiluvchi ayol desak-chi? Pul bormi deyman-da ichida. Voo. Hammamiz yoshligimizdan beri shu orzu qilgan ziyoratimizga sizga yo'llanma. Yetti yil davomida mana shu sovg'alar taqdim etdi. Qarsa chalishga arziydi menimcha. Umringiz zo'r bo'lsin. Umringiz zo'r bo'lsin. Muborak bo'lsin. Vrachmisiz? Nimadir demoqchi edingiz? Gapiring. Assalomu alaykum. Azizlar, muxlislar, ozgina hayajondaman. Yig'lagingiz kelsa yig'lavering. Bu konsertga kelishni o'zi bir qancha vaqtdan beri o'zi kutayotgan edim. Mani bir yaqin o'rtog'im kelgandi Xorazmdan ikkalamiz birga tushgandik bolalar bilan. Ikki yildan beri kutib yurgandik konsertingizni. Rahmat. O'zim ham bir hozir o'ylab turgandim. Duolaringizni eslaysiz. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Buni onamga sovg'a qilaman. Bemalol. Qarsa kelar. Rahmat. Rahmat. Nodiraxon, salomat bo'ling. Muborak bo'lsin. Muborak.